Cobalt avtomat korobka yangi gazli ustanovka qilib oldimizga olib kelishdi. Bunga barcha kerakli bo'lgan ishlarni qilib beryapmiz. Ya'ni o'sha har doimgi aytib o'tgandek bagaj plata ich joyini tinch o'tirmagan holatida bagaj platani qo'yib berganmiz, ichki ochish knopkasini ushlab turgan holatlaringda bagajimizni ochib beradi o'zi. Bundan tashqari to'g'ri rejimli metanga moslab gazga benzinga alohida programmasini yozib berganmiz. Tiptronikka o'zi mexanika rejimiga ya'ni o'rganimizda o'zi skorni almashtirish funksiyasi drive'ga olib risk gazni bosgan paytiga xuddi mexanikaga o'xshagan oborot o'tkichlari ham ideal bo'ladi. Turgan joyida lekin 3,5 mingdan oshmaydi, motorga nagruzka bermaydi, gaz regulirovkasigacha to'g'rilab beryapmiz. Shu xizmatlar bo'yicha pastdagi nomerlarga telefon qilib kelishlaring mumkin. Ishlaringiz sifatli a'lo darajada. Eng muhimi sizlarni mashinalaringizni o'zini klientni xohishiga qaratib programmalaringizni tayyorlab beramiz. Ya'ni gatoy programma ishlatilmagan holatida. Shu xizmatlar bo'yicha pastdagi nomerlarga telefon qilib kelasizlar. Yana bitta narsa aytish istan chiqdi. Cobalt'imiz ko'rib turibsizlar, 12 ming kilometr yurgan, lekin zavodskoy defektdi. Ya'ni defekt bo'lib qanaqa haydab kelib to'xtaganlaringda ventilyator pastdan ishlab qolish holatini ham через programma orqali to'g'irlab berganmiz.